Kontentchi o'z jamoasi bilan tanishtiraman. Qani, ketdik. Islombek, nima qilyapsiz? Assalomu alaykum, akam. Alaykum assalom. Charchamayapsizmi, aka? O'tiribmiz, aka. Nima Bostirib qilyapsiz? kelyapsiz kameralar bilan. Nima qilyapsiz? Keringlar, xudo xohlasa, YouTube'ni statistikalarini Analiz. ko'rib, YouTube analiz qilib, Instagramga yurgizamiz. Bu bolalarni ham ko'rsatib bering, o'zi Akam, blogersiz. suv iching, aka. Ketdik, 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 ketdik. Qani, ketdik, hozir ko'ramiz. Hozir Ketdik. qattiq qattiq gaplar ketadi. O, Hormanglar, bolalar. Ijodiy komanda bu Ajoyiblar. yerda ekanda. Bizni komanda bu yoqda. Aha. Ukam i ana, ukam ushadik. Ukam, man qizga hayol ketib, qattiq qoldi. Yo'q, hozir bu rang berish jarayoni. Rang Ozgina berish ishlar bor edi. Ha. Bu reels, reels emas ekan, nima ish qilyapsiz? Bu Qirg'iziston Respublikasini milliyligini ko'rsatib beruvchi klip. Klip, ha, bu? Ha? Klip. Yaxshi, молодец. Aka, Mana qilaymi? Bunday qilib turib, klaviaturangizni yoqib qo'yaymi? Bo'laveradi. Shunaqa o'yinlardan chiqiladi. Yorug' joyda nima kerak bu? Давай, bu ukam nima qilyapti? Uka, Ukam, biz nima qilyapsiz? qilyapmiz? Bizda reels tayyorlanish jarayoni. Reels qilyapti. Metal Mana. kompaniyasini relslari. Молодец, uka. Joningiz sog' bo'lsin. Bu yoqda mana, xudo xohlasa, shepni joyi. E, yo'q, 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 shep yo'q bu yerda. Yo'q, Hamma ijodkorlar to'plangan. Kontentchi uz jamoasi hamma. Ha, bu kompyuter meniki, meni ish stolim. Xullas, yaxshi. Sog' bo'lasizlar, xudo xohlasa. Yana ham qiziq narsalar kuzatib boringlar, faqat bizda bo'ladi. Sog' bo'lasizlar.